Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Koreyada karyera loyihasining yangi soniga xush kelibsiz. Bugungi son qahramonimiz Future Vehicle Engineering, kelajak avlod avtomobillar sohasida tahsil olayotgan doktorant Oybek Eralik bo'ladilar. Assalomu alaykum Oybek aka. Assalomu alaykum. Sizni bugungi son ko'rsatuvimizda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Marhamat qilib o'zingizni tanishtirsangiz. Avvalambor sizlarga katta rahmat ushbu loyihaga taklif qilganlaringiz uchun. O'zimni tanishtiradigan bo'lsam, ismim Oybek, familiyam Eralik. 1990-yil Farg'ona viloyati Quva tumanida tavallud topganman. Tushunarli. Suhbatimizni 3 qismga bo'lib olamiz. Ya'ni, birinchi qism sizning hozirgi sohangiz va siz orttirgan tajribalardan biroz ulashamiz. Ikkinchi qism Susamil davlati, ya'ni Koreyaga kirib kelish bo'ladi. Va yakunlovchi qism yangi sohaga, sizning sohangizga yangi qiziquvchilarga o'zingizdan tavsiya va ko'nikmalar berasizga umiddamiz. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, suhbatni boshlasak. Albatta, xudo xohlasa. Xo'p, dastavval Future Vehicle Engineering, ya'ni kelajak avlod avtomobillari sohasi haqida biroz to'xtalib o'tsak. Soha nimalardan iborat, qanday ishlar qilinyapti, shular to'g'risida bafurcha to'xtalib o'tsak. Demak, o'zimni soham bo'yicha gapiradigan bo'lsam, buni o'zbekchaga tarjimasi kelajak avtomobillar muhandisligi, ya'ni bu o'zining ichiga juda kenglab katta sohalarni o'z ichiga oladi. Ya'ni ular robototexnika, o'zi yurar avtomobillar, ya'ni inglizchasiga self-driving carlar deydi. Keyingisi electrical vehicle'lar, ya'ni elektr bilan yuradigan avtomobillar shu sohalarni o'zining ichiga qamrab oladi va doktoranturada o'qiyotganingizda siz o'zingiz xohlagan biron bir sohani tanlaysizda, o'sha bo'yicha o'zingizga qiziq bo'lgan soha bo'yicha ilmiy ish qilsangiz bo'ladi. Lekin bizning soha shularni o'zining ichiga qamrab olgani bilan men bugungi kunda robototexnika bilan ishlamayman, lekin shu sohani o'zining ichiga qamrab oladi. Ya'niki robototexnikaga qiziquvchi yoshlar yana shu sohaga, ya'ni kelajak avtomobillari muhandisligi sohasiga bemalol qiziqib o'qishga kirishlari mumkin bo'ladi. Demak, o'quvchi yoki izlanuvchi desak ham bo'laveradi, sohaning ichidan o'ziga kerakligini talab oladi. Self driving, ya'ni o'zi yurar avtomobillar yoki elektrokarlar yoki robototexnika. U yog'i o'zining qiziqish doirasiga bog'liq. Albatta, o'zini qiziqqan sohasi bo'yicha bemalol ilmiy ish qilsa bo'ladi. Masalan, robototexnikaga qiziqsa, demak, robototexnika bilan ish olib borsa bo'ladi. Yoki elektrik karlarga qiziqadigan bo'lsa, shular bilan yoki o'zi yurar avtomobillar bilan qiziqadigan bo'lsa, shu soha bo'yicha bemalol ilmiy ish qilib o'rganib ketsa bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, Oybek aka, siz Janubiy Koreyaga bundan 2,5 yil deyarli avval kirib kelgansiz, ya'ni o'qishni boshlagansiz. Albatta. Shu 2,5 yil ichida o'zingiz o'rganayotgan sohada qilingan eng zo'r ishlardan ma'lum bir qismini sanab o'tsangiz. Bu yoqqa kirib kelishdan oldin yangi magistratura yoki doktoranturaga kirib kelayotgan yoshlarga ozgina o'zimni boshimdan o'tgan voqealarni ozgina so'zlab turib, maslahat sifatida berib ketsam yaxshi bo'lardi. Sababi bu yoqqa kirib kelganimda, birinchi bu sohaga o'qishga kirib kelganimda o'zimda biron bir aniq maqsad, ya'ni plan yo'q edi. Ya'ni research plan deydi inglizchasiga. İzlanishga plan yo'q edi. Shuning uchun men ozgina vaqtimni shu aynan o'zim qiziqqan sohani topishga va plan qilishga ortiqcha vaqt sarflab qo'yganman. Bu o'z-o'zidan vaqtimni bekorga sarflagandek tuyulgan. Agar kelishdan oldin magistraturaga yoki doktoranturaga kelishdan oldin o'zida muhim qat'iy plan bilan keladigan bo'lsa, ya'ni mana shu sohada shunaqangi ishlar qilaman deb keladigan bo'lsa, bu ancha yaxshi. Ya'ni sizning ilmiy ishingizni juda ham tezlashtirib yuboradi va o'zingiz ko'zlagan maqsadingizga ancha ertaroq erishasiz. Lekin u plansiz keladigan bo'lsangiz, ancha qiynalasiz. Shuning uchun menda nima bu holat ro'y berdi? Nimaga plansiz keldim? Sababi o'zimni, ya'ni Farg'onada o'qiganimda elektr energetikasi sohasida o'qiganman. Va undan keyin magistraturada issiqlik energetikasi sohasida o'qidim. Bu yerda kelajak avtomobillar injineringi yo'nalishiga doktoranturaga topshirdim. Va o'z-o'zidan farq qiladiki, davlatlarda rivojlanganlik darajasi ham juda ham katta seziladi bu orada. Bizda hali kelajak avtomobillar injineriligi haqida bizi institutimizda, boshqa institutlarda aytmay, sababi boshqa institutlarda yaxshi holat bo'lishi mumkin. Bizni holatdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, bu soha ancha sayoz soha bo'lgan. Shuning uchun
Mende şunaqangi plan unga yarasha plan bo'lmagan. Shuning uchun kelib turib birinchi yilligim shunaqangi planni qat'iy qo'yib olish bilan o'tib ketib qoldi. Lekin xudoga shukr bugungi kunda yaxshi maqolalar chiqardik. Hozirgi ishlab tugatib va maqola yozib jurnalga topshirgan proyektim haqida gapiradigan bo'lsam, loyiha bu ko'proq o'zimni soham, qiziqish soham bo'ldiki, dvigatellarda health monitoring system dedi inglizchasiga, ya'ni ularni diagnostikasi bilan shug'ullanamiz. Uniki misol dvigatellarda qanaqadir bir nosozlik holatda yuzaga keladigan bo'lsa, uni oldindan aniqlash yoki qachondir u dvigatel ishlash nimasiga, ritmiga qarab turib, qachondir bu dvigatelda nosozlik bo'lishi mumkinligini prediction qilish, ya'ni o'zbekchasiga nima deydi? Oldindan aytish sohasi. Oldindan aytish sohasida ilmiy izlanish qilib boryapman, ya'ni buni qanday qilyapmiz? Bunaqangi dvigatellarda ishlash sohasini hozirgi kunda trendga chiqqan mavzu, ya'ni artificial intelligence, ya'ni sun'iy idrok deydi. Shu soha bo'yicha shu algoritmlarni qo'llagan holda oldindan diagnostika qilish bo'yicha ilmiy ish qilib boryapmiz. Bugungi kunda mana dvigatellarda ko'plab ilmiy ishlar olib borilgan, shunaqangi nosozliklarni prediction qilish bo'yicha. Lekin hamma dvigatellar doim mechanical engineeringda boltlar bilan qatriladi. Bu sohaga hech kim e'tibor qaratmagan. Bizning e'tiborimizni shu narsa tortdi va biz o'sha bolt nuqtai nazaridan shu dvigatel o'zi doim yaxshi ishlab turgan holatda ham unda nosozlik kuzatilishi mumkin, qachonki mahkamlangan boltlar bo'shab ketsagina. O'sha sohaga biz ko'proq e'tibor qaratdik-da, shu boltlarni qachon bo'shab ketadi va qaysi bolti qachon bo'shaganini tahlil qiladi, ya'ni AI algoritmlari orqali, artificial intelligence algoritmlar orqali tahlil qilishini research qildik, ya'ni ilmiy izlanish qildik va natija yaxshi bo'ldi. 90%dan yuqori, ya'ni 95% atrofida to'g'ri topyapti, ya'ni holatlarda yaxshi, ya'ni natija bo'ldi. O'sha AI sun'iy idrok deymiz. Sun'iy idrok oldindan tahlilini 95%, 100% deb oladigan bo'lsak, maksimalni 95% to'g'ri topyapti. To'g'ri topyapti va bu haqda professorim bilan gaplashdik va maqola yozib hozirgi kunda jurnalga topshirganmiz. Inshaalloh yaxshi natija kelsa, bu jurnalda ham chop etiladi va yana qiziqarli tomoni, yaxshi tomoni, Koreyada xuddi o'sha soha bo'yicha, ya'ni o'sha dvigatelda botlarni bo'shab ketishini oldini olish, oldindan taxmin qilish algoritmi bo'yicha biz patent oldik Koreyada. Xolos, sizlar necha unaqa desak bo'lmaydi, lekin patent oldik shu algoritm bo'yicha. Tushunarli. Omad tilaymiz. Rahmat. Biroz bizga qayerda o'qiganligingiz, qaysi yillar oralig'ida va bakalavrdagi siz olgan bilimlar to'g'risida biroz ma'lumot ulashsangiz. Xo'p, meni demak 1997 yili maktabdan boshlab aytsam yaxshiroq bo'ladi. Quva tumanidagi 44-chi umum o'rta ta'lim maktabiga borganman va u yerda a'lo baholarga qizil attestatga 2008 yilda tamomladim va xuddi shu yili Farg'ona politexnika institutiga bakalavr bosqichiga grant asosida qabul qilindim va u yerda bakalavrda 4 yil davomida yaxshi baholarga o'qishga harakat qildik va bakalavr bosqichini ham qizil diplom bilan tugatib tamomlab, 2 yil davomida magistraturada ilmiy ish qilib, u yerni 2014 yilda tamomlaganimdan keyin yana xuddi shu yili, yana xuddi shu Farg'ona politexnika institutiga o'qituvchi sifatida faoliyatni olib borishni boshladim. Demak, o'qituvchilik faoliyatingiz institutda Koreyaga doktorantura bosqichigacha davom etgan. Albatta, bu yoqqa kelganimgacha Farg'onada, Farg'ona politexnika institutida o'qituvchi bo'lib ishlaganman. Tushunarli. Hozir siz bakalavr, magistraturani O'zbekistonda o'qib, doktoranturaga chet elga chiqqaningiz to'g'risida gap ochganingizdan keyin bir o'qituvchimizni aytgan gap esimga tushdi. O'quvchilar asosan bakalavrni O'zbekistonda, magistr va undan yuqori bosqichlarni chet elda o'qishsa, bu nisbatan ko'proq effekt beradi, yaxshiroq natijaga erishiladi deb aytilgandi. Bu fikrga siz qanday qaraysiz? Buni men o'zimning shaxsiy fikrimni aytadigan bo'lsam, aytaylik, bakalavr bosqichini 18 yoshdan o'qishni boshlasa, misol bola yoki qiz, 18 yosh yoki 19 yoshdan, hammaga Alloh har xil yoshida nasib qiladi.
Şu noktayı nazardan alıyorduk bolsak, bakalavr bosqichini yani o'zini davlatida, yani o'zimiz O'zbekistonda o'qigan, men uchun ham yaxshiroq deb hisoblayman. Sababi hali u yosh, endigina maktab bitirgan bo'ladi. Ota-onasidan baribir to'liq uzilib, uzoq joyda yashashga ozgina qiynalishi mumkin. Shu nuqtai nazardan bu yaxshi bo'lishi mumkin. Endi ilm olish nuqtai nazardan gapiradigan bo'lsak, menda yaxshi imkoniyat borki, ya'ni O'zbekistondagi ta'lim tizimi bilan Koreyadagi ta'lim tizimini taqqoslash. Sababi men ikkala ta'lim tizimida ham ishlab ham ko'rdim, o'qib ham ko'rdim. Shuning uchun yaxshi taqqoslash imkoniyatiga egaman. Shundan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, agar O'zbekistondagi bakalavr bosqichi yoki ta'lim tizimi qanday Koreya bilan solishtiradigan bo'lsak, desek, o'zi aslida ham yaxshi tashkillangan O'zbekistonda ham, faqat O'zbekistondagi o'qituvchilarga qo'yiladigan vazifalar o'zini vazifasidan tashqari vazifalar ko'proq. Sababi men ikkala ta'lim tizimida ham ishlab ham ko'rdim, o'qib ham ko'rdim. Ta'lim berishga vaqt kamroq bo'lganligi uchun, tayyorgarlik kamroq bo'lganligi uchun tashqaridan ta'lim tizimi ancha pastdek ko'riladi va keyin yana bir narsani oladigan bo'lsak, bitta Koreyada ta'lim tizimi ishlab chiqarish sohasi bilan chambarchas bog'lanib ketgan va doim ilm sohasi bulardagi ishlab chiqarishdan ancha yuqorida yuradi. A O'zbekistonda aksincha ishlab chiqarish bilan chambarchas bog'lanmagan va ishlab chiqarish ilmdan ancha oldinda yuradi. Shuning uchun bizda ko'p hayotda uchratib qolamiz o'zimiz do'stlar, biz bilan teng qurib bitirganlar ishlab chiqarishga borgan, korxonalarga borgan, bizdan o'qishlarni bitirib, yangi bitirgan talabalar boradi, ular bilan gaplashib qolsak, ustoz qanaqa o'quvchi jo'natyapsizlar, hech narsani bilmaydiku, deyapti. Bunga sabab biz o'qitayotgan tizimlarda, ya'ni biz o'qitayotgan bilimlar ancha eskirganligi. Dunyo ancha rivojlanib ketdi-da, lekin biz hali ham eskirgan bilimlarni, fundamental bilimlarni hali ham o'qitib yuribmiz. Ya'ni real hayotdagi bugungi kunda rivojlangan texnikada ishlayotgan asosiy bilimlarni biz bolalarga bermayapmiz. Bunga sabab o'laroq o'sha o'qituvchini o'zini ustida ishlamayotganligi yoki ishlash uchun kamroq vaqt bo'layotganligi katta sabab deb o'ylayman. Bu meni shaxsiy fikrim, yana. Demak, hozirgi siz aytgan gaplardan shunday xulosaga kelishimiz mumkinki, fundament bo'yicha o'quvchiga faqat bilim berilyapti, bilimda ham ma'lum bir qism xolos. Ishga yoki natija bakalavr tugatib yoki magistr tugatib ishga borganda u yerdagi kamchiliklar asosan bilim berish paytidagi kamchiliklar bo'lib chiqyapti. Albatta. Hamma tizim bir-biriga shunaqangi chalkash bo'lib ketganki, o'rgimchak to'riga o'xshab, hammasi bir-biri uchun sababchi. Shuning uchun aynan bitta nuqtani javobgar qilib yoki aybdor qilib ko'rsatish o'ta qiyin. Shuning uchun hamma o'zini vazifasini vaqtida qo'ldan kelgancha yaxshi bajarsa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb o'ylayman. Chunki O'zbekistonda yaxshi rivojlanib ketishi, ta'limda yaxshi bo'lib ketish uchun hamma narsa yetarli-da. Bugungi kunda hamma narsa hisob bo'ladi. Hozir mana yangi O'zbekiston qurilishida ta'limga bo'lgan e'tibor ham oldinga nisbatan ancha o'zgargan, lekin oldin juda qiyin bo'lgan. Menda ikkala tizimda ham ishlab ko'rish imkoniyati bo'lgan. Ya'ni eski O'zbekiston, yangi O'zbekiston va yangi O'zbekistonda agar eski O'zbekistondagi holatimizni aytib beradigan bo'lsam, ko'rsatuvimiz ancha cho'zilib ketishi kerak bo'lib qoladi. Shuning uchun shu yerda to'xtaganimiz ma'qulroq. 1 2 3. Xo'p, Oybek aka, suhbatimizning birinchi qismini shu joyda yakunlaymiz va suhbatimizning ikkinchi qismi, ya'ni Koreya davlatiga kirib kelish, bu joyda o'qish, shu to'g'risida bir boshdan xotirjam gapiraveramiz. Chunki bu joyda o'qish sizga doktorantura bosqichida nasib qildi. Bizga bo'lsa bakalavrda. Alloh qo'shsin. Doktorantura bosqichidan o'qib kelyapsiz. Shu Koreyaga kirib kelish to'g'risida O'zbekistondagi qiyinchiliklar bo'lgan bo'lsa yoki bir hujjat topshirishdagi shu to'g'risida bir o'zingizdan ma'lumot ulashsangiz. Xo'p, Koreyaga kirib kelishim ja nima deydi? Sensatsional ravishda bo'lmagan. Tayyorgarlikni 2 yil oldin boshlaganman. Nega aynan Koreya bo'lgan? Birinchi shu savol oldimga qo'yganman, o'zi qaysi mamlakatga chiqib ketish kerak va nimaga chiqib ketish kerak? O'zi nima sabab bo'lyapti?
Hatta o'zi oldingi birinchi qismimizda aytib o'tganimdek, o'zimizni ta'lim tizimida ishlab ko'rdim va ko'rasiz, har xil o'qituvchilar bilan gaplashasiz, aytdagi tizimlarni ko'rasiz, sizda tajriba ortadi. Vaziyatni ko'rasiz. PhD bosqichida, doktoranturada o'zimizda o'qiyotganlar bilan gaplashasiz, ko'rasiz, vaziyatni bilasiz va keyin undan keyin o'zingiz xulosa qilasiz, hammani aqli bor. Gaplashib ko'rdik, har xil doktoranturani tugatib kelgan odamlar bilan gaplashib ko'rdimda, shundan keyin menda umid uyg'ondiki, Alloh nasib qilsa, chet elda doktoranturani o'qib kelaman degan maqsad, niyat hosil bo'ldi va shunaqangi odamlarni qidirishga tushdim, gaplashib ko'rdim, ularni fikrlashi juda ham boshqacha, menga yoqdi. Shuning uchun demak, men chetda o'qiyman dedim va undan keyin qaysi mamlakatni tanlashim kerak degan savol oldimda paydo bo'ldi. Bu o'z-o'zidan meni ingliz tilini bilish darajamga bog'liq edi. Ya'ni IELTS, demak, ketish uchun IELTS olishim kerak. Busiz qiyin. Keyin IELTS o'rganishni boshladim, 2 yildan sal kamroq. Umumiy olib gapiradigan bo'lsak, lekin qattiq tayyorgarlik ko'rganim 1 yil davomida tayyorgarlik ko'rdim. Tayyorgarlik ko'rganda ancha qiyinchiliklar yuzaga keldi, sababi men o'qituvchi bo'lib ishlardim. Undan bo'shagan vaqtimdagina ishla o'qishim kerak bo'lardi, xolos. Menda boshqa vaqt yo'q edi. Ham o'qituvchilik, ham ingliz tili IELTS o'rganish. Albatta, ertalab misol 8 da ishimiz boshlanadigan bo'lsa, 8 dan 5 gacha institutda bo'lardim va undan keyin ish tugagandan keyin o'quv markaziga borardim. Bir yaxshi o'quv markazi bor edi, o'zimizni Farg'ona Politexnika institutini bitirgan bola ochgan edi, shu katta yordam bergan menga. Darsdan keyin, ya'ni 5 dan keyin kechki smenaga borardim. Borib aytib o'qib, 2 soatcha haftada 3 marta 2 soatdan dars qilardik va o'tdan chiqib yana soat 7 dan keyin Quvaga ketish bor edi. O'zim Quvadan Farg'onaga 30 km qatnar edim, qatnab o'qirdim. Shu paytda ancha qiyinchiliklar bo'lgan, ham oilali bo'lganman, kichkina qizim bo'lgan. Ingliz tili darsdan chiqqandan keyin kech qolib ketardim. Qishda o'z-o'zidan kun qisqa bo'ladi, bilasiz. Kech bo'lib ketadi. Quvaga tushgandan keyin o'zimni qishlog'imga mashina bo'lmas edi. Aytdan keyin iloji yo'q, piyoda ketish kerak bo'lardi. 2-3 km piyoda ketishim kerak bo'lardi. Shunda ko'p voqealar bo'lgan. Kechqurun qish kunida mashina kam bo'ladi, kechki paytda bo'lib biroq og'iz kelmaydi. O'shanda ko'proq mahalla posponlari bo'ladi, uchastkavoy deyishadi. Bizlar shular kelib olib ketishardi, ya'ni gaplashib, uyimga tashlab qo'ygan paytlar ko'p bo'lgan. O'sha narsalar hech ham esdan chiqmaydi, lekin qiyinchiliklar bo'lgan. Uyga borganimdan keyin qizim yosh, uni rosa o'ynaydigan paytda u bilan o'ynashim kerak. U uxlagandan keyin tayyorgarlik ko'rishim kerak. Shunaqa qiyin vaziyatlar bo'lgan, ancha qiynalib ketganman, lekin Xudoga shukr shu kun yetkazdi Xudo ishonch. Tushunarli. Demak, siz ham doktorant, ham mehribon ota ekansiz, chunki shunaqa ish o'rganish ayniqsa va undan tashqari oilaga vaqt ajratish juda ham bir qiyin. To'g'ri, aytdi, ko'pchilikka juda ham yomon ko'ringanmiz ba'zi o'qituvchilarga, sababi buni qilmasak bo'lmasdi. O'qituvchilik faoliyatini ham olib borish kerak va buni ham tayyorgarlik ko'rish kerak. Iloji boricha vaqt ham ajratish kerak. Qaysidir ishlarda ozgina kech qolib qilgan ishlarim bo'lishi mumkin. Ya'ni topshirish hujjatlar topshirishda kech qolgan bo'lishi mumkin. Sababi shu ham bo'lgan, tayyorgarlik ko'rish. O'shanda juda qiyinchiliklar bo'lgan, ko'pchilikka yomon ko'ringanman. U uchun ulardan uzr so'rayman. Tushunarli. Xo'p, demak, IELTS deyarli 2 va 2 yil orasida o'rgandingiz va IELTS oldingiz. Umumiy qilib oladigan bo'lsak, 2 yil vaqt sarfladim, lekin 1 yil davomida kursga borib o'qidimda, undan keyin borib IELTS topshirdim. Necha olganimni aytib qo'yay, sir bo'lmasa 6 ball olganman. Va shu 6 ball men uchun doktoranturaga kirishga yetarli bo'lgan va shu 6 ball Koreya uchun qoniqtirganligi uchun men Koreyani tanlaganman, lekin oldimda Yaponiya bor edi va boshqa Yevropa mamlakatlari bor edi. Boradigan davlatim asosan shu IELTS bilan bog'liq edi. Meni IELTS darajam past chiqqanligi uchun Koreyani tanlaganman. Lekin Xudoga shukr qilaman, bu ham yaxshi. Tushunarli. IELTS olganingizdan keyin albatta hujjat topshirish ishlari bor. Bizda bakalavr bosqichida bizda O'zbekiston uchun rektorlik vakil, ya'ni G'ayrat aka bor edilar. Xudoga shukr, hech qanaqa qiyinchilik bo'lmadi. Har doim aytgan hujjatlarini biz o'rtoqlarimiz bilan kelishib, hammasini konkretni chiroylab topshirganmiz. Bizda bu tomondan qiyinchilik bo'lmagan. Sizda doktorantura bosqichi uchun menimcha rektorlikka xodim yo'q, faqat o'zingiz uchun qo'pol qilib aytganda o'zbekchasiga o'zing uchun o'ylayapman deydi-ku.
Xuddi shunaqa bo'lgan, adashmasam. Albatta. Hujjat topshirganingizdan keyin, hop, viza masalalari bor. O'sha paytdagi hayajon yoki bir o'y-fikrlar qanday bo'lgan sizda? Xo'p, hujjat topshirishdan boshlaydigan bo'lsak, rosa hujjat tayyorlab turgan paytimda bir konkurs e'lon qilingan O'zbekistonda. Bilasiz, El yurt umidi degan loyiha bor. U iqtidorli yoshlarni moddiy rag'batlantiradi. Xuddi shu loyihaga hujjat topshirganman. Birinchi ham bizni institutimizdan so'ragan yosh olimlarni, ya'ni chet elda o'qimoqchi bo'lgan, tilni biladigan yosh olimlarni ro'yxatini so'rab, hujjat topshirishlarini so'rashgan va menga bu yaxshi nima imkoniyat bo'lgan, turtki bo'lgan va shunga topshirganman. Topshirganimda hujjatlarim birinchi etapidayoq yig'ilganman. Ya'ni ular etapma-etap bosqichma-bosqich hujjatlar tekshirilardi. Men birinchi bosqichidayoq yig'ilganman. Nimaga yig'ilganimni aytishmagan, bilmaganman. Qiziqmaganman ham. Sababi bunaqangi loyihalarga juda ham ko'p hujjat topshirganman va doimiy javob bir xil bo'lgan. Shunaqa yig'ilgan bo'lganman. Keyin o'sha hujjatlarni olib turib, xuddi o'sha hujjatlar ortiqcha o'zgartirishlar yo'q. Asosiy hujjatlar aytayapman. Mayda hujjatlar aytmadim. O'sha hujjatlarni keyin Koreyaga bir tanishimiz orqali, yaqin akamiz bor, Koreyada anchadan beri istiqomat qilib o'qiydiganki, o'sha aka orqali o'shalar maslahatiga binoan o'qishga topshirdim. Xuddi o'sha hujjatlar bilan 3 yilga to'liq scholarship, ya'ni grant asosida o'qishga qabul qilindim. Keyin o'zimda savol tug'ildi. Nimaga men o'zimizga topshirgan Elliot Umidi loyihasidan yiqildim-u, lekin u yoqdagi, ya'ni Koreyani davlatidagi universitetga men to'liq scholarship bilan o'qishga kirdim. Baytda nimadir xato deb o'sha savolga haligacha men javob topa olmayman. Gapingizni bo'ldim, uzr. Nima deb o'ylaysiz? O'sha kamchilik mahalladan spravka emasmikan? Na, bo'lishi mumkin, juda ham ko'p nimalar ro'yxati bor edi. O'zi dokumentlar so'raydigan ro'yxat o'zi ham alohida bitta hujjat hisoblanardi, albatta. Kutish mumkin-da bizdikilardan juda ham hujjatlarimiz ko'p. Mahalladan spravka, 86 forma, o'qozola. Albatta, dokument vozlik, qog'oz vozlik deydi. Bakalavr topshirganimiz esimizda bor. Uylanmaganlik haqida spravkani ham olib kel deyishgan. Bo'lishi mumkin bunaqa. Narsa qog'oz vozlik ancha ko'p, lekin ular nimaga kerak bilmayman, to'g'risi. U haqda fikrim ojiz. Xo'p, Oybekka, demak, vizani oldinglar, ya'ni biletni oldinglar. Endi O'zbekistondagi muhitdan chet elga birinchi marta, umuman boshqa dunyo, boshqa odamlar, u yerda tanish bilish yo'q. Bo'lsa ham bir-ikkita chiqib qoladi, lekin Koreyada uncha tanish bilish ish bermaydi. Shundagi holatlar, shundagi proses qanaqa bo'ldi? Koreyaga kirib keldingiz, birinchi oygacha gapirib bersangiz yaxshi bo'lardi. Ya'ni shu Koreyaga kelganingizdan keyin bir oy o'tgungacha bo'lgan davr. Birinchi kirib kelishim esimda, bilsangiz, o'sha aeroportda metro bor. Bitta yaxshi yigit kutib olgan, o'zi bizga kelishimga sababchi bo'lgan bitta aka iltimos qilgan edi, o'sha bola kutib olgan. Yaxshi, o'shuning uchun qiynalmaganman, qiynalmay o'zi yashash manzilimga yetib kelganman, lekin undagi taassurotlar juda ham boshqacha, chunki boshqa, nihoyatda boshqa muhit, rivojlangan mamlakat. Samolyotdan tushganimizdan keyin metro umuman boshqacha, boshqa tilda yangragan gaplar. Xuddi o'zimni umuman boshqa dunyoga tushib qolgandek his qilganman. Metrodan ertaydan chiqqanimizdan keyin hamma yoq baland binolar, yer ko'rinmaydi, hamma yoq asfalt. Metroda Wi-Fi ishlaydi. Wi-Fi'lar ishlaydi. Pul deyarli pul ishlatishmaydi, bilasiz-ku, karta ishlatiladi. Biz chiqqanimizda o'sha bola yordam bergan karta bergan. Kartada to'lov qilib o'tib ketyapmiz. Hayron, avtobusga ham kirib pul dollar pul Koreya voniga o'tkazib olganman o'shanda. Pul beraman desam, o'sha bu yonimdagi bola tushuntiryapti, o'sha karta bilan pul to'lab ketyapmiz. Hamma yoq elektronlashgan, hamma yoqda Wi-Fi bor. Avtobuslar rivojlanish o'ta oldinda. Shuning uchun men anchagacha o'zimga kelolmaganman, kelgandan keyin hozir men qayerda yuribman, nima bo'lyapti degan savollar ko'p boshimda aylangan. Shuning uchun taassurot yaxshi, esda qolarli bo'lgan. Haqiqatda rivojlangan mamlakat desa bo'ladi bugungi kunda Janubiy Koreya. To'g'ri, Janubiy Koreya bugungi kunda rivojlangan davlatlar qatorida, lekin Janubiy Koreyada ham o'ziga yarasha kamchiliklar bor. Lekin bu bizning mavzuyimizga aloqador emas, shunga bu temaga to'xtalib o'tirmaymiz. Lekin, hop, endi suhbatimizning davomida asosiy savolimiz shunday bo'ladiki,
PhD davomida ham siz ishga chiqasizmi? Masalan, PhD da bilamiz, yaxshi soha bo'lsa, o'qituvchi, professor talabaga, ya'ni izlanuvchiga pul to'laydi. Oylik masalan dollar hisobiga chiqadigan bo'lsa, men bir tanishim 1800 dollar oladi. Lekin undan tashqari o'zi ham ish qiladi. Sizda ham shunaqa proses bo'lganmi yoki bu siz 3 yillik grant bilan kelgansiz? 1 yil, 2 yil emas, 3 yil juda katta vaqt. Xo'p, demak bunga to'xtaladigan bo'lsak, buni sabablari ko'p. Oldin bitta savol beraylik. Nimaga O'zbekistondan kirib kelayotgan talabalar yoki ya'ni Koreyaga kirib kelayotgan barcha studentlarni O'zbekistonda demak bu ishga ketyapti degan fikr shakllanib qolgan. Doim. Agar adashmasam, xato bo'lmasa, O'zbekistondagi aholining 90% agar mabodo birorta odam Koreyaga o'qishga kiradigan bo'lsa, bu ishlagani ketdi deb o'ylaydi. Pul jo'natadi deb o'ylaydi. Shu narsa Koreya deydi. Doim rivojlangan, demak ular pul topyapti deb o'ylaydi. Tushuncha umuman boshqa. Bundagi sabab yana o'sha aylanib kelib ta'lim tizimiga. Sababi ta'lim tizimiga hozirgi e'tibor oldingi e'tiborda aytaylik, hozir ancha kuchaydi. Oldingi e'tibor uncha bo'lmaganligi uchun hamma pul topgan puliga yo mashina olgisi keladi yoki uy qurgisi keladi. Hech qaysi ta'lim uchun sarflagisi kelmaydi. Chunki ta'lim bilan sarflasa bir yaxshi natija uzoqroqda kelganligi uchun ular tezroq yaxshi natija oladigan narsa bor. Shuning uchun ularda nuqtai nazarda Koreyaga kelgan odam ishlagani ketdi deb o'ylaydi. Garchi o'qishga kelgan bo'lsa ham. Lekin bu fikr xato. Chunki o'zim bakka kelgandan keyin ko'rdim, bitta kelib o'qib yurgan bolalar juda ko'pi faqat o'qiydi, imkon qadar o'qiydi. Ishlashiga ham endi sabablar bor. Ko'p sabablar bor. Nimaga ishlaydi degan sabab bo'lsa, o'z-o'zidan Koreyada ham yashash kerak. Moddiy yordam kerak. Unga moddiy yordam ota-onasidan bo'lmagandan, ota-onasidan albatta doim bo'ladi. Davlat tomonidan misol bugungi kunda yo'q. Agar davlat grantini yutib kelmagan bo'lsangiz, siz o'zingiz mustaqil kelgan bo'lsangiz, grantlar ajratilmaydi. U ota-onasi ajratadi. Lekin bizni o'zbekchiligimizda, bizni musulmonchiligimizda desak bo'ladi. O'g'il bola masalan 18 yoshga o'tgandan keyin, 18 yoshdan o'tgandan keyin baribir uydan pul so'ragani qanaqadir ori keladi-da. Shuning uchun imkon qadar o'zini moddiylashtirib, ya'ni moddiy rag'batlantirib, moddiy tomonlama o'zini qoniqtirib, qo'llab-quvvatlab, o'zini astoydil, ya'ni mustaqil o'qishga harakat qilish uchun ishlaydi. Iloji yo'q. Va u vaholanki bakalavrga kelganda to'liq scholarship bermaydi, ya'ni to'liq grant berilmaydi, uni kontrakti bor, kontraktni ham to'lash kerak. Doim uydan olishga ko'pchilikda ora yoki vijdon chidamaydi, shuning uchun ko'p bolalar ishga ham chiqishadi. Shuning uchun ham ish ham o'qish bo'lib, yo ishi zo'r bo'lmaydi yoki o'qishi zo'r bo'lmaydi, shuning uchun qiyinchilikni ko'p ko'rishadi. Ko'p hollarda shu bakalavrda bosqichda o'qiyotgan bolalar bilan gaplashadigan bo'lsam, rostdan hurmat qilaman, sababi ular o'zlarini moliyaviy tomondan nima deydi, qo'llab-quvvatlab, o'ziga yetkazadi. O'qishi bu katta narsa. Sababi O'zbekistonda bo'lib turib o'zimiz o'qiganimizda ham to'liq scholarship olib o'qiganman, ya'ni grant o'qigan bo'lsam ham doim uydan pul olib turganmanda. Va bitta musofirchi yurgan bolalar, ular uydan pul olmaydi-da ko'p. Hammasini o'zlari qilishadi, shuning uchun bular ishlash kerak. Tashqaridan pul keladi deb o'ylamaydi ular, faqat o'zini mehnati bilan va o'qiydi. Shuning uchun ishlaydiganlar ham yo'q emas. O'zini qo'llab-quvvatlash uchun desak bo'laradi. Xo'p, Oybek aka, bakalavrda ham to'liq grant bor. Ya'ni agarda o'quvchi suhbatdan va IELTS bali yuqori ball bilan o'tsa, suhbatda ijobiy natija ko'rsatsa, universitet unga ma'lum bir tizim bor, bunda ham 1 yillik yoki 1 semestr to'liq, ya'ni 6 oylik grant beradi. Faqatgina bunda ham talab qilinadigan o'quvchilardan bitta talab qilinadigan narsa bor. GPA deymiz, baholash tizimi ma'lum bir pointdan tushib ketmasligi kerak. Ma'lum bir darajadan tushib ketmasligi. Agar tushib ketsa, bo'ldi, undan uyog'i sizni nima deydi, qancha ball olgan bo'lsangiz, sizni undan uyog'i kontraktingiz, pechenangizda baholaringizga bog'liq bo'lib qoladi. I to'liq grant ushlash, yana o'qish, bu yerda uyda xarajatlar, o'ziga yarashli yeb ichish, yana shu aylanib o'rgirib ishlashga to'g'ri kelib qolyapti bakalavrda ham. Yaxshi to'g'riladingiz, hozir men umumiy holda noto'g'ri aytib o'tib ketdim. Umuman bakalavrda grant berilmaydi, to'g'ri. Bahosiga bog'liq, GPA siga bog'liq. Agar
bu yaxshi, kontraktini to'liq qoplab beradi, yaxshi bahoga o'qsa. Lekin baribir uni yeb ichishi bor, o'zingiz aytganingizdek, kvartira plata deydi ruschasiga, kvartira to'lovlari bor, boshqa xarajatlari bor. U uchun ham baribir pul kerak. Baribir bunga pul topish uchun ishlash kerak. Shuning uchun magistraturada o'qiyotgan va PhDda o'qiyotgan bolalarga nisbatan bakalavrda o'qiyotganlarga ozroq qiyinroq deb o'ylayman men nazarimda. Sababi magistraturada va PhDda o'qiyotganlarga scholarship yutish ehtimoli kattaroq va ularga oylik berish professor tomonidan ehtimoli katta va oylik olishadi. Ularga moddiy kelib turadigan tomoni bor. Shuning uchun bu nuqtai nazaridan bakalavr darajasida o'qiyotgan studentlarga ancha qiyin desak bo'laveradi. Hop, demak, Oybek aka, Koreyaga kirib keldingiz, bir oy o'tdi, uje siz bu yerda PhDda avval boshda o'zingiz aytganingizda ma'lum bir relsga, yo'lga tushib olishingiz qiyin bo'ldi. Lekin shu joyini to'g'risini aytishingiz olardim. PhD darajasida ham qo'shimcha ishga chiqqanmisiz. Agar ma'lum bir vaqt chiqib yoki ma'lum bir vaqt chiqmagan bo'lsangiz, to'g'risida ham bir ma'lumot ulasangiz, bu yerga yangi keladiganlar o'zi oldindan tayyorgarlik ko'r, ruhiy tomonlama albatta tayyorgarlik ko'rib olishadi. PhDga kelish, PhDga kelganimdan keyin hech qancha vaqt o'tmasdan, xudoga shukr, menda hammasi yaxshi kechgan. Sababi kelganda bir oy o'tmasdan professorim tomonidan oylik to'lov, ya'ni oylik berish boshlangan. Bundan qiynalmaganman. O'qishni boshlaganman. O'zim aytganimdek aniq plan bo'lmaganligi uchun bor e'tiborimni faqat o'qishga qaratganman. Plan qo'yib, aniq bir yo'lga tushib olib, o'qishda davom etdim va 1,5 yil davomida faqat shu o'qish bilan fokus qaratdimda anchagacha o'sha, ya'ni doktoranturani bitirish uchun talablar bor, shu talablarni bajarishga katta e'tibor berib, qattiqroq harakat qildim. Va shunda taxminan aytsak 70% dan oshiqrog'ini 1,5 yil davomida, 80% dan oshiqrog'ini 1,5 yil davomida bajardimda va undan keyin boshqa planlarga o'tishga majbur bo'ldim. Majoziy ma'noda aytadigan bo'lsak, va oldin aytib o'tganimdek, oilaliman. Ikkita qiz farzandim bor, xudoga shukr. Men birinchisini endi o'zim katta qilish imkoniyatiga ega bo'lganman, ikkinchisida tug'ilganda yonida bo'la olmadim. Va bugun mana 1,5 yoshdan oshgan bo'lsa, u bilan birga bo'lgan vaqtim faqat 4 hafta xolos. U meni hozirgacha telefonning ichida deb o'ylaydi, dadasi telefonning ichida deb o'ylaydi. Aytdim, misol PhDda vaqtda yurganimiz qolgan odamlarga, tashqarida ko'rganlarga oson tuyulishi mumkin va qanday yaxshi degan bo'lishi mumkin. Hamma narsani baribir ikkinchi tomoni bor-da, tanganing ikkinchi tomoni bo'lgandek, yutuqqa erishdingizmi? Yutkazgan tomoningiz bor. Meni yutkazgan eng achinadigan tomonim shu, lekin xudoga shukr qilaman shu nimada, bu nima bo'lib qolmasin, nolish bo'lib qolmasin va eshitayotganlarga, ko'rayotganlarga buni aytib o'tish kerak. Ikkinchi farzandimni 4 hafta birga bo'ldik xolos. Endi taniganda uje men yana qaytib keldimda. U qizim rosa endi tili chiqqan, endi qadam tashlaganlarni ko'raman. Demak, ma'lum bir narsaga erishish uchun nimadir yo'qotish kerak bo'lgan, o'sha vaqt sizni oila bilan ishga keldik. Agar ishlamaydi-da men misol 5000 dollar toparman yoki 10000 dollar toparman, ish top, pul top. Lekin o'sha pulga misol 100000 dollar yoki 200000 dollar berib, o'sha qizini, o'sha birinchi qadamlarini ko'rish, gapirishini men qaytib sotib olmayman hech qachon. Mana shu narsadan meni yo'qotish. Ishga keladigan bo'lsak, 1,5 yildan keyin ishni boshladim Koreyada. Ish qilishdi, qo'shimcha ishdi. O'zi birinchi ishga chiqishimga sabab ham bo'ladi, baribir sabab bo'ladi, sababsiz besabab bo'lmaydi. Professor bilan gaplashdim. Boshida professorim O'zbekistondan kelgandan keyin ta'lim tizim nihoyatda farq qiladi-ku Koreya bilan farqlaganda. Bu yerga kelib men ancha yo'limni topolmay qoldim, chunki tizim umuman boshqacha. Professorimga ozgina yomon ko'rindim. So'kishlar ham bo'ldi, to'g'risini aytish kerak. Ko'p shu boshqa davlatlar oldida, misol xitoyliklar bor, koreyslar bor, ular oldida so'kish eshitsangiz, siz o'zingiz so'kish eshitmaysiz-da, orqangizda davlatingiz ham turadi. Shu narsani his qilgandan keyin qattiqroq o'qish kerak bo'ladi.
Şunda qattiqroq harakat qildim ki, vaqt o'tib turib, o'zimni ko'rsatishga harakat qildim. Yo'limni topgandan keyin, xudoga shukr, o'shandan keyin hech ham professorim men haqimda salbiy fikrga bormadi-da, teskarisiga menga ikkita magistrni biriktirib qo'ydi. Ya'ni Xitoylik ikkita magistrni menga biriktirdi-da, hisobot tayyorlasin har hafta, senga ko'rsatsin, sendan o'tgandan keyin menga olib kelsin deb. Demak, shu darajaga yetib keldi. Ha, shu darajaga yetib keldi. Bu o'sha harakat qilib, Xudodan so'rab, mas'uliyat his qilib turib harakat qilishdan bo'ldi. Shu darajaga yetib kelgandan keyin sizni o'rningiz bor laboratoriyada, o'rningiz bo'lgandan keyin men professorim bilan gaplashdim, so'radim, oyligimni oshirishdi. Meniki nisbatan kamroq edi, chunki boshida biz kelishmasdan deganimiz. Shuning uchun oyligim nisbatan kamroq edi, ko'tardi-yu, men o'ylagan darajada ko'tarmadi, yaxshigina ko'tarmadi. Men aytganimdek, farzandim, oilam borligi uchun ularni ham baribir qaramog'imga olishim kerak. Hozir bugungi kunda 31 yoshga kirgan bo'lsam, qachongacha masalan ota-onamga telefon qilib, oilamda shunaqa kam ekan, yordam bering deya olmasdim. Shuning uchun ishlamasam bo'lmasdi. Albatta, olayotgan oyligim o'zi albatta yashashimga yetardi, ozmoz ortardi, lekin ortgan pul meni oilam uchun O'zbekistonda yashashiga yetmasdi. Lekin 1,5 yil davomida Allohga shukr uydagilar doim qo'llab-quvvatladi. Meni ota-onam har doim har qachon qo'llab-quvvatlagan. Bunga Xudoga shukr qilaman. Va undan keyin baribir o'zingizni vijdoningiz yo'l qo'ymaydi-da, o'zingizni qiynamasdan yursam bo'ladi, lekin ishlashimga to'g'ri keldi. Shuni o'ylab qoldim-da va ishlashga harakat qildim. Qanaqa ish qildingiz degan savolga to'xtaladigan bo'lsak, Koreyada eng mashhur ish bor. Koreyasiga aytadigan bo'lsak, tekpe deylar yoki pochtada ishlash. O'shanaqa, o'sha ishlarga, ya'ni buni vaqti bizga yaxshi bo'lganligi uchun, ya'ni studentlarga o'ziga qulay paytda tanlash bo'lgan imkoniyati borligi uchun shunga ishlarga men hozirgi kunda ham chiqib turaman, Xudoga shukr, lekin halol mehnat qilib, qo'ldan kelgancha harakat qilib topyapmiz. Hammasi uchun Allohga shukr deyman. Demak, pochta deganda har xil tushunishi mumkin odamlar. Logistika desak bo'ladi, ya'ni Koreyada logistika yaxshi rivojlangan. Shuning uchun pochta dedim, bu umumiy holda pochta deyiladi. O'zbekistonda pochta desak, o'sha xat tarqatib yurish tushuniladi, yo'q, unaqa emas. Albatta, logistika, ya'ni bir-biriga odamlar bitta nuqtadan ikkinchi nuqtaga yuk jo'natishlari juda rivojlangan forum. O'z borib bermaydi, bizda misol mehmonda tugun qilib olib borib berib nima qilishadi, albatta shunchaki jo'natib qo'yishlar. O'zini vaqtidan achinadi. Albatta, ularda vaqt juda ham tig'iz, unumli foydalanishadi. O'shuning uchun logistika juda ham rivojlanganligi uchun ko'plab studentlarga, nafaqat studentlar, juda ham ko'p aholiga, koreyaliklarga ham bu yaxshi ish resursi hisoblanadi. Ko'proq ishlashadi. Shuning uchun bu pochta deganimizda unda har qanaqangi mahsulotlar bo'lishi mumkin. Suv deysizmi, limon deysizmi, oziq-ovqat mahsulotlari deysizmi, hammasi bo'lishi mumkin. Og'iri ham, yengili ham bo'lishi mumkin. Bir qisqa qilib aytadigan bo'lsak, O'zbekistonda turib Koreyada zo'r borib pulni yaxshi shipirgina olib shipirishyapti deganlarga aytib qo'yadigan bo'lsak, yo'q, aslida unaqa emas, albatta ham yaxshigina ishlash kerak unaqa pul topish uchun. U pulni albatta ishlayotganga O'zbekistonda ham yaxshi ishlasa, shunaqa pulga yaqin pul topsa bo'ladi. Lekin bizda nima deymiz, xalqimizda bitta tushuncha bor, Koreyani o'sasan, oyiga 3000 4000 dollar bemalol topishadi. I topgan pul asosan mashina, to'y, uylanish. Agar uylangan bo'lsa, undan uyog'i mashina yoki yangi uy. Bo'ldi, undan uyog'i shuncha boshqa yo'q. Masalan, ta'limga investitsiya degan narsalar yo'q. Yoki bo'lmasam kimnidir qo'llab-quvvatlash yoki yangi bir biznes kamdan-kam holatda juda ham sanoqli odamlarda chiqishi mumkin, lekin undan boshqa odamlarda asosan to'y, mashina, uy bo'ldi. Mana shu uchta asosiy point bor xolos bizda. Eng nozik nuqtamiz ham shunda, ta'limga e'tibor bermaganligimizda. Albatta, ishlayotganimizga sabab ham shu. Ko'p narsalar bilan mana shu boshqa mamlakatlik bolalar bilan gaplashib qolamiz, birga ishlaymiz, har xil vaziyatlar bo'ladi-da. Shunda bitta ikkita voqealar bor, misol gapirib beraman, o'shanda o'ylanib qolasiz-da. Bizni albatta, misol PhD ga kelgan, magistraturaga yoki ishga kelgan bolalarni ishlashini kamaytirish uchun bor e'tiborini faqat ta'limga qaratishlik uchun nimalar qilish kerak degan savol tug'iladi-da. Birinchi o'rinda shu moddiy tomondan-da, agar davlatimiz qo'ldan kelgancha yoki imkon qadar o'sha bolalarni, o'qishga ketgan bolalarni
moddi tomondan qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsa, bular e'tiborini ko'proq nimaga qaratadi? Misol o'zim aytganimdek, ishlayman, bola-chaqam bor, yashash kerak. Agar aytaylik, davlat menga PhD'ga ketganligim uchun, o'zimni yonimdan ketganligi uchun, meni oilamga misol qandaydir eng kam ish haqidan misol 1-2 baravari, misol uchun aytayapman, bu aniq nima emas, o'zim subyektiv fikrim. Agar pul berib tursa, misol men ko'p ham xavotir olmayman-da, oilamga e'tiboringizni o'zingizni o'qishingizga qarataman. E'tiborim ko'proq batta ishlash o'rniga yana ta'limga qarataman. Shunaqa narsa bo'ladi. Bizda laboratoriyamizda xitoylik bolalar bor, shular bilan ishlaganmiz. Ularda shunaqa. Ya'ni nima hukumati batta o'qiyotganligi uchun ularga oylik berib turadi. Batta laboratoriyadan olayotgan qo'shimcha ishdan tashqari. Bular ishlaydi. Batta faqat o'qiydi xolos, pul ham oladi. Men batta ham ishlayman tashqarida, ham o'qiyman. Ularga aytgan xijolat bo'laman, mana shunaqa ishlayapman, bizni davlat pul bermaydi deya olmaysiz, chunki u o'zingiz davlatingiz. Yana bir voqea bo'ldi, korona virus tarqaganda eng yomon xafa bo'lgan narsam shunaqa narsa bo'ldiki, yangi tarqadi, hali nima yo'q, vaksinalar yo'q, juda sarosimaga tushgan hamma xalq panikada. Panikada Xitoy davlati o'zini chetda o'qiyotgan hamma o'quvchilariga nima jo'natgan? Pochta jo'natgan, ichida antiseptik, maska, arzimagan narsa, o'shunaqangi narsalar jo'natgan. Bu prosta e'tiborni bildiradi-da, shunaqa narsani jo'natdi-da, gaplashib qoldi Xitoy bilan. Bizga shunaqa jo'natdi, qalay, senga ham jo'natdimi dedi-da. Senga ham jo'natdimi dedi. Nima deysan? Ha, jo'natdi. Zo'r narsalar jo'natdi. Ko'rsatchi demagan. Yaxshi, shunaqa demadi, Xudoga shukr. Lekin jo'natdi, albatta, bizda ham nima e'tibor bor. Nima qiladi, saat O'zbekiston yaxshi deb, zo'r deb aytadi. Shunaqa, lekin shunaqa narsa bo'lmadi. Shunga ham ozgina e'tibor berish kerak edi. Balkim xayollariga kelmagandir, lekin ozgina e'tibor arzimagan maska, arzimagan antiseptik vositasi bilan o'sha nimasida, ya'ni o'sha odamni fikrida, ongida davlati shunga hamxo'r, doim o'ylaydi degan narsani tushunchani yana ham kuchaytirib qo'yadi-da. A unaqa narsani biz ko'rganimizdan keyin, eshitganimizdan keyin qanaqa holatga tushishimizni endi o'zingiz bilasiz. Hop, endi Janubiy Koreyada sizni sohangizda bo'layotgan o'zgarishlar va qilingan ishlar yuzasidan bir to'xtalib o'tsak. Janubiy Koreyada bugungi kunda o'zi aytganimizdek juda ham rivojlangan mamlakat. Asosiy narsa hamma sohada, to'liq sohani aytganim yaxshi, injiniering sohasini juda ham rivojlantirib turgan soha bu artificial intelligence bugungi kunda. Ya'ni sun'iy idrok. Sun'iy idrok, buni kirmagan sohasi qolmadi. Bizda ham ya'ni mana shu kelajak avtomobillari muhandisligi yo'nalishi oddiy traditional deydi, ya'ni an'anaviy mashina sozligida kompyuter texnologiyalari bilan birgalikda bog'langanligi. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, shu bu sohada Koreya juda ham ko'plab narsalar, yutuqlarga erishdi. Hozir mana hammaga ma'lum mashhur Hyundai kompaniyasi bor, Kia kompaniyalari bor. Bular o'zlarini muntazam ravishda elektrik karlarini ishlab chiqarishadi. Hozir bugungi kunda self-driving karlarni ustida ishlashyapti bular. Juda ham rivojlanish, raqobat juda ham katta. O'shuning uchun bularda rivojlanish juda ham zo'r bo'lib o'sib ketyapti. Koreyada bo'lgan ishlar shu. Hozirgi loyihalardan aytadigan bo'lsak, bizning laboratoriyamiz ishlayotgan loyihalardan aytadigan bo'lsak, bugungi kunda bitta firmasining nomi esimda qolmadi. Nasos keldi, ya'ni suv nasosi yoki suyuqlik nasosini optimallashtirish va unga diagnostika qo'yishdi. Diagnostika qo'yish umumiy katta loyiha oldi bizning professorimiz. Shunda bitta qismi menga tegishli bo'ldi, shu haqida gapirsam yaxshi. O'sha nasosni, ya'ni o'zimning ilmiy ishimga bog'liq, o'sha nasosni diagnostika qilish, ya'ni buni ishlash jarayonini monitoring qilish, qachon buzilib qolish ehtimoli bor, shularni sun'iy idrok orqali monitoring qilish bo'yicha hozir ish olib boryapman. Shunali ishlaringizga omad tilaymiz va suhbatimizni davom ettiramiz. Rahmat. Xo'p, Oybek aka, deyarli 25 yil mobaynida siz ta'lim olib, ta'lim berib, shu soha ichida yashab kelmoqdasiz. Albatta bu O'zbekistonda va Koreyada bo'lyapti. Ta'lim sohasidagi bo'lgan eng katta o'zgarishlarni bir sanab o'tsangiz. O'zimni subyektiv fikrim aytadigan bo'lsam, shaxsiy fikrim aytadigan bo'lsam, ta'lim tizimiga katta ta'sir ko'rsatadigan asosiy ish bor edi.
Ya'ni bu paxta ishi edi. Ta'lim bilan chambarchasi bog'liq edi. Doim talabalarda kamida bir oydan ko'p vaqti paxta bilan o'tib ketardi. Bu oldin. Oldingi vaqtlarda shunaqa edi. Misol o'zim maktab davrida o'qigan bo'lsam, bakalavr va magistratura va o'qituvchi bo'lib ishlagan paytimda ham doim har yili paxta bizni chetlab o'tmas edi. Paxta bilan kamida bir oydan ko'proq vaqtimiz, ya'ni 2 oyga yaqin vaqtimiz shu bilan ketardi. Hozirgi kunda mana yangi yurtboshimiz bilan bu narsa ta'limdan chiqarib yuborildi. Ya'ni tashqaridagi jamoatchilik ishlariga talabalarda yoki o'qituvchilarda chorlash umuman bekor qilindi. Bu eng katta yutuq deb o'ylayman. Shuni samarasi xudo xohlasa yaqin kunlarda, yaqin yillarda deylik, o'zini nimasini beradi, samarasini beradi va effektini beradi. Bu meni fikrimcha eng katta yutuq bo'ldi shu, ya'ni paxta ishini bu ta'limdan chiqarib yuborish. Xo'p, Oybek aka, shu bilan loyihamizning bu galgi soni o'z nihoyasiga yetdi. Bizga ajratgan vaqtingiz uchun kattakon rahmat. Sizlarga ham katta rahmat, shu loyihaga taklif qilganlaringiz uchun. Sog' bo'ling va Oybek aka, jamoamiz hamda homiyimiz Insan Products tomonidan siz uchun kichkinagina sovg'amiz bor. Shuni qabul qilib olsangiz. Ushbu million dollarlik xatolar kitobi bugungi kunda juda mashhur bo'lgan. Albatta o'qib chiqasiz degan umiddamiz. Albatta, xudo xohlasa o'qib chiqamiz. Keyin million dollarlik xatolar qilmaymiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Katta rahmat. Ishlarga omad. Insan Products ham. Katta rahmat. Sog' bo'linglar.